Tongda nonushta qilishga ulgurmasdan yoki alohida vaqt ajratmasdan ishga, o'qishga yoki boshqa yumushimizga shoshib ketaveramiz. Lekin nonushta uchun vaqt ajratishimiz zarurligini hozir foydali taraflarini ko'rib chiqamiz. Agar siz ertalablari nonushta qilishga odatlansangiz, kun davomida xabarlarni yaxshi eslab qolish qobiliyatingiz oshadi. Ketingiz ko'tarilib, natijada tushkunlikka tushmaysiz, turli kasalliklarga ham chalinmaysiz. Aniqlashlaricha uydan qorni to'q chiqqan kishilar avtohalokatga kamroq uchrar ekanlar. Chunki sizda energiya zaxirasi paydo bo'lib, ishlashga layoqatingiz 30%ga oshadi. Yana ishxonada to tushlik vaqtigacha nimalarnidir yeb, vaqt sarflamaysiz. Ertalab qornimni to'ydirib olsam, ortiqcha kaloriyalarni qo'lga kiritaman deb o'ylamang. Aksincha, qancha kech nonushta qilsangiz, shuncha kech ish boshlaysiz va organizm dangasalashadi. Agar siz tongda hech narsa yemaslikka odatlangan bo'lsangiz, kundan kunga organizmingiz kuchsizlanadi. Shifokorlarning aniqlashicha, ertalab nonushtaga tuxum iste'mol qilsangiz, kun davomida kamroq ovqat tanovul qilarkansiz. Bunaqa ajoyib foydali tavsiyalardan so'ng nonushta qilmaslikka boshqa sabab topa olmaymiz. Ozgina vaqtimizni qizg'onmasdan nonushta qilishga albatta vaqt ajrating. Aytgancha, bunaqa chiroyli nonushta bilan kayfiyatingiz ham ko'tariladi, kun davomida energiyaga boy bo'lib, kuningizni yaxshi o'tkazasiz.